Da universitetimiz aloqador bo'lgan eng so'nggi yangiliklarning batafsil sharhi bilan O'zbek komediya informatsion dasturi studiyada men Botirjon Nurmatov. Dasturimizni Qatag'on qurbonlari xotirasi davlat muzeyiga tashrif buyurgan O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti talabalarining sayohati bilan boshlamoqchimiz. Bu haqda muxbirimiz Nilufar Hamroyeva lavhasida. 2002 yili 31 avgustda barpo etilgan Shahidlar xotirasi yodgorlik majmuasi bugun O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti talabalari bilan to'la. Bu yerda talabalarga muzeyni yaqindan tanishtirish uchun bino xodimlaridan biri yo'l boshlovchi etib tayinlandi. Uchinchi marotaba kelishim bu. Bundan birinchi avval talabalik paytimda, hozirgi talabalar bilan birgalikda kelyapman. Talabalaringizga muzey yoqyaptimi sizningcha? Albatta, hozirgi kunda bu yerda muzey xodimlari git yollashgan. Ular muzeydagi barcha aksessuarlarni sharhlab, tushuntirib, kim qanday ish qilgan, u paytdagi madaniyati, o'sha paytdagi muhitni ularga tushuntirib beryapti. Albatta, bu muzeyni oldin ham ko'rganman, hozirgi kunda ham gid yordamida yana bir qator tushunib yetyapman. Ko'p bilmagan narsalarimni hozir yana o'rganyapman. Muzey devorlarida osilgan qadimiy rasmlar, tarixiy yozuvlar, qurol-yarog'lar, talabalarni o'ziga jalb etgan kichik qamoqxona maketi muzeyga ilk bor tashrif buyurgan yoshlarga yana bir esda qolarli kun hadya etdi. Bu esa talabalar taassurotida yaqqol seziladi. Studentimiz hammamiz mana ko'plab shunaqa tadbirlar tashkillanyapti. Birinchi marta tashrif buyuryapmiz guruhimiz bilan birgalikda. Birinchi kelganimda zerkarli deb o'ylaganim to'g'risi endi baribir 10 yillik, 11 yillik ta'lim bo'lgan tarix haqida ma'lumotlarimiz yetarli edi. Yana shunaqa ma'lumotlar bo'lsa kerak degandik, lekin jonli muhitni ko'rib yanada zavqlandik. Nilufar Hamroyeva, Husniddin Mahmadrajayev, UzJoq Media uchun maxsus. Dasturimiz davom etadi. Kuni kecha universitetimizda Zulfiya xonim tavalludiga bag'ishlangan Sensizlik nomli she'riy konsert dasturi bo'lib o'tdi. Ushbu badiiy kechaning muallifi Charoz Shodmonqulova tomoshabinlarni haqiqiy she'riyat ohangi bilan rom eta oldi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Bu haqda batafsil navbatdagi lavhamizda. Yana nega tashlab ketmading? Mendan nafisroqning husniga oshiq. Mendan yonuqrog'i tortmadi seni, endi nigohiga bor. Jannat ochiq. Kuni kecha 2 mart kuni universitetimizda Zulfiya xonim tavalludiga bag'ishlangan she'riy konsert dasturi bo'lib o'tdi. She'riy konsertimni 1 martasi bilingan bo'lsa kerak. To'g'risi, odam ko'p kelishini kutmagandim. O'zim 3 yildan buyon she'rlar ijro qilaman, monologlar ijro qilaman. Hozirgi shoirlarni va eski oldingi o'zimizni ustoz shoirlarimiz desak ham bo'ladi. Abdulla Oripov she'rlarini juda ham ko'p aytib turaman, ijro qilib turaman. O'zim ilgari she'r yozardim, lekin bugun o'zimning she'rimni emas, ustozlarimizning she'rlarini ijro qilishga harakat qildim. Menimcha tomoshabinlarga yoqdi bu. Bu baribir birinchi qadam boshqacha bo'ladi, keyingilarga undaydi va harakat qilamiz. Keyingi konsert dasturlarida ham yangicha narsalar o'ylab topishga. Bu konsertimizning nomi Sensizlik deb nomlanadi. Va Zulfiya xonimning yorqin xotirasiga bag'ishlanadi. Bugun 1 mart, ilk bahor va aynan mana shu kayfiyat bilan biz bayram tadbirini uyushtirdik. Anchadan beri o'ylab yurgandim, 1 mart kuni Zulfiya xonimga atayman deb. Sababi Zulfiya xonim ijodi bilan yaqindan tanishman. Ularning turmush o'rtoqlari Hamid Olimjonga ayrilib qolishi tabiiyki juda og'ir kechgan. Farzandlari o'ziga qolgan va ularni yaxshi tarbiya qilishga, Hamid Olimjonning orzusidagidek farzandlar bo'lishga harakat qilgan va sevgisi uchun ijod qilgan ayol sanaladi va men ham ulardan ilhomlanib, ularchalik bo'lmasak-da, ularning she'rlarini ijro qilish orqali insonlarga zavq, shaq, xotiralarni eslashga harakat qildik. She'riyatga atalgan ushbu badiiy kechada universitetimizning iqtidorli talabalari tomonidan turli cholg'u asboblari chalinib, qo'shiqlar kuylandi. Bu esa kechaga tashrif buyurgan she'riyat ixlosmandlariga samimiy kayfiyat ulashdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Bu kunlarda universitet bog'ida obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. Ushbu hasharda nafaqat universitet xodimlari, balki bir qancha talaba yoshlar ham faol qatnashdi. Haftaning chorshanba, ya'ni ilk bahorning 2 mart kuni universitetda obodonlashtirish ishlari bo'lib o'tdi. Obodlik sari qilingan ushbu harakatlar hatto hasharga ham aylanib ketdi. Nilufar Hamroyeva, Husniddin Mahmadrajayev, UzJoq Media uchun maxsus.
Shu o'rinda sizlarga bir xushxabarni yetkazmoqchiman. Kun kecha universitetimiz rektori Sherzodxon Qudratxo'ja umra ziyoratiga yo'lga chiqishdi. Bu yerda chap tarafda uylar bo'lgan va shu joy va'da qilingan, shu biz turgan joy Jannat bog'i deb. Shu hududda kelib ham ikki rakat namoz o'qiladi. Mana bizni bugun vatandoshlarim shu yerda namoz o'qishyapti, tayyorgarlik bo'lyapti. Shu joy o'qisangiz Qur'oni Karimda ham hadislarda bor. Ustozga safaringiz bexatar bo'lsin deya dasturimizni yakunladik.